Xo'p, 45 gradusga kirish uchun, aka, rulda ozgina o'ngga burasiz. Ko'p burdingiz, qaytaring. Нормально, bo'ldi, mana shu turish, ozgina yuramiz. Mana pritsepni угл iga qaraymiz, yuramiz, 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 yuramiz. Так, pritsepni угл i chiqib boshladi. Так. Endi rulda to'g'ri ushlang. Rulda to'g'ri ushlang. Rulda to'g'ri ushlang. Aha, sekin kiradigan joyga qarab, kuzatib ketaveramiz. Так, boraversin, yuraversin, sekin-sekin yuraversin. Стоп. Стоп, стоп. Bir оборот rulni chapga buring. Aha. Xo'p. Yuring, sekin yuring. Qaytaring rulni o'ngga bitta. Aha. Sekin, sekin yuravering. Sekin pritsepni olib kirib olamiz, olib kirib olamiz. Sekin, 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 sekin. Стоп. Ozgina chapga. Aha, yuring orqaga yana. O, oldi kirdi уже. Стоп. Orqalariga ham qaraymiz сразу. To'xtang. Orqalariga qaraysiz, orqasi kengaygan, ko'rdingizmi? Orqasi keng, rulni to'g'rilang. Singan holatiga qaraymiz. Rulni to'g'ri ushlang, rulni. Rulni to'g'ri ushlang, mana shu turish, kiring orqaga. Kiring, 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 kiring. Стоп. Chapga до конца. Orqa tekis bo'ldi chunki. Mana bu oldini yopishimiz kerak. Oldini yopishimiz kerak. Qo'yavermang, qo'yavermang, qo'yavermang. O'ng tarafni ham сразу ko'rib olamiz. Aha, ko'rdingiz, mana o'ng tarafingiz to'g'ri turibdi, chap tarafingiz ham to'g'ri turibdi. Ko'rish uchun rulni o'ngga burasiz. Yana, yana. Стоп. Rulda ko'p burib tashlamaymiz, a, rulda to'g'rilang. Oynaga qarang, rulni sezish kerak, his qilish kerak, aka. Zo'r, a? Chap tarafingiz tor bo'lib qoldi. Ozgina. Akaga bitta layk bosib qo'yinglar. Bugun birinchi kun задний ход haydashingiz, a? Ha. Bo'ldi, o'rganib ketasiz, xudo xohlasa, yuravering.